Yo, oson bo'lmas, вообще грубый задание bering. Nasabiga qilasiz. Ha. Aytasiz: "Ukam, manda bitta ideya bor, maskamni yechmoqchiman, yechib ommaga aytmoqchiman, но при этом hozir o'zim chiqqim yo'q, давай san bo'lasan Java, maskani yechganda kiyimini ham yechib chiqsan." Жесткий narsa, BDSM xohlayapti. Keyin sal bo'g'sin siz. A, nima, bilmadim, nima deyishi mumkin. O, jojon. O'rtog'im shani tasha. Manga qara, tashladingmi? Yo'q, o'rtoq, hozir endi tashlamoqchiman. Man maskamni yechamanda, ichidan san chiqib kelasan. Bitta to'y bor Toshkentda, xullas, Toshkent просто yalang'och chiqishing kerak bitta shortida. Bo'ldi, o'rtoq. Joning omon bo'lsin. Soqqasi qancha bo'ladi? Tekinmi? Manga-yu. Ha, sanga tekin bo'ladi o'zi. Ha, bu Ha? nima deyapsiz? Otelga ketish kerak bo'ladi. Nima deysan? Ha. O'zing yaxshimisan?